Hammaga assalomu alaykum, jigarlar, yaxshimisizlar? Nima gap, charchamasdan. Mana jigarlar aktiv. E 9 daqiqa az bo'ldi, 135 ta o'tdi просмотр. Вообще zo'r jigarlar. Hop, sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam deydi, baq deydi manimcha. Boshqa joyga kiryapti. Mana jigarlar, 11 ta short chop etildi. 26.500 ming kishi. Mana jigarlar, mana qaranglar, aktiv вообще zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas aktivga. Просто like bilan obuna bosib qo'ysanglar вообще zo'r bo'ladi jigarlar. To'g'ri, серьезный вообще удар bo'lyapti hammasi. Xudo xohlasa 1000 ta chiqib olsak, xudo xohlasa 1000 ta biz уже mana shundan hozir efir ochishga harakat qilyapman. Efirda bitta ochib olsam 100 yil qilamiz jigarlar. Hammaga rahmat. Joninglar sog' bo'lsin. Поддержка qilganlaringga rahmat.